VAZ-21-07 serial obunachilarimiz uchun VAZ-21-07lar qatorda ko'rsatishdan davom etamiz. Yon qismlardan ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Xo'p, hasaka diskalar qo'yilgan mashinaga. Lada-lar qatorda ko'rsatishdan davom etamiz akalar. Lada 04 2012 dedingiz aka, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lada 04. Kraskasi tozami yoki ustidan sepilgan? Toza. Nida propan tabletka jazbalar o'rnatilgan. Ha, bu yerda damkaratlarimiz hammasi o'z o'rnida. Sekingina yoqib qo'yamiz. Yoqsinlardan ko'rinishini ko'rib turibmiz. Hozir qolgan ma'lumotlar egasidan asta-sekin so'rab bilib olamiz. VAZ-21-06 so'raganlarga 1992-yilda ishlab chiqarilgan VAZ-21-06 avtomashinasi. Kraskalari ustidan yuqqagina sepilgan bir siloy, balonlar yumshoqqina, yangigina turibdi. Mana Nivo so'ragan akalarimizga maxsus Nivolardan ham chiqdi bozorda topdik. 2000-yilda ishlab chiqarilgan Nivo. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rdik. Bu yon taraflaridan ko'rinishlari. VAZ-21-06 so'raganlarga 1992-yilda ishlab chiqarilgan VAZ-21-06 avtomashinasi. Kraskalari ustidan yuqqagina sepilgan bir siloy, balonlar yumshoqqina, yangigina turibdi. Xo'p. Motor. Hech qayoq yo'lmaganmiz ham bar so'rashar motorni ham ko'rsatib beringlar. Mana motor holatlarini, ko'rinishlarini ko'rib turamiz. 4-talikmi? 4-talik. Salonni mana ko'rsatamiz. Salonda eshik apshik qismlarini ko'rib turamiz. Poligimiz bor, jihozimiz yo'q, bar o'rnatilmagan audio sistemalarni pasaytiraylik. Audio sistemalarni kanot magnitofonlar o'rnatilgan. Yurgani barbir muhim emas. Patolog qismlari mana patologda qaranglar. Patologdan narimanlay qilib chiqarib qo'yibdi. Yaxshi, mana bu yerga disklardan qo'yib qo'ysak ham bittalab birdaniga ko'rib ketaverishlaringiz mumkin. Disklar qo'yib qo'yib, ha? Oynalar? Ha, knopka ham o'rnatilgan oynaga. Ha, mana. E'tibor beramiz. Oynada knopkada ko'tarilib tushiriladi ekan. Yaxshi. Temir metan. Aha, temir metan. Bo'ldi, hozir ular ko'rib o'tamiz aka, orqani ochgan vaqtda. Mana yon taraflarini, yana orqa qismlarini ham ko'ramiz, kolonkalar. I kolonkalari ham kinot kolonkalar qo'yilganlar, mayli. Shu yon qismidan yana bitta ko'rsatib o'rsak, mana yon qismida mashinaning ko'rinishlari. Mana bu tarafdan mashinaning ko'rinishini ko'rib turamiz. Temir metan bor deyishyapti. Mana temir metan gaz balonlar o'rnatilgan. Choklarida chirigan qismlari yo'q. Yaxshi. Kraskasini aytdik, choklarini, hamma tomonini ko'rsatdik, narxi qoldi. Narxi 25 million. 25 million aytyapsiz. Savdo bo'ldi bugun? Savdo bo'ldi. Qanchaga bermadingiz? 24 savdo bo'ldi, bermadim. 24 ga bermadingiz. Ha, 1 million aytib bermaysiz bunda, 25 aytgan bo'lsangiz. 25 ni o'ziga sotish niyat. Demak, bular narxi 25 buni. Qayerda mashinasi? Denov Mashina Bozori. Denovda mashinasi. Variant kelishasizmi yo'qmi? Yo'q. Faqat naqdga. Barterchi birorta mashinaga. Faqat naqdga o'ynaladi. Telefon raqamingiz? 99lik. 99lik. 955. 955. 84 84. 84 84 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Lada-lar qatorda ko'rsatishdan davom etamiz akalar. Lada 04 2012 dedingiz aka, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lada 04. Kraskasi tozami yoki ustidan sepilgan? Toza. Kraskalar toza, balonlar yumshoq balonlar taqilgan, yangi yana holatda turibdi balonlarimiz. Motor egasi. Bu motorlar hammasi o'ziniki radnoya hammasi. Korobka 4-talikmi? 5-talik. 5-talikmi bularda? Korobkasi 5-talik bularda. Hop. Rul gidravlikami bunda? Yo, oddiymi? Oddiy-a, rullar bularda oddiy bo'ladi ekan. Mana yon qismlarining ko'rinishini ko'rib turibmiz. Ustiga mana bunaqa bagajlar o'rnatilgan. Eshik apshik qismlariga kelsak, mana eshik apshik qismlarini ko'rib turibmiz. Poligimiz bor, chexolimiz yo'q, bar o'rnatilmagan. Audio sistemamizda pioner magnitofonlar qo'yilgan. Yurgani 68318 ko'rsatishyapti. Yaxshi. Mashinada shumka bor, polnosli shumka qilingan. Mana orqa tomonlarini, ko'rinishlarini ko'ryapmiz. Sizlarga normal yumshoqqina sizlarga qo'yilgan ekan. Yon qismidan ko'rinishini yana bitta ko'rsatamiz. Mana yon qismidan ko'rinishlari. Orqasi ochilsa, tegmaydimi? Tegmaydi. Zapaskalar o'z o'rnida. Propan tabletka gaz balonlar o'rnatilgan. Ha, bu yerda damkaratlarimiz hammasi o'z o'rnida. Sekingina yopib qo'yamiz.
yonqisimlardan ko'rinishini ko'rib turibmiz. Hozir qolgan ma'lumotlar egasidan assessiyaga so'rab bilib olamiz. Kraskasi qanday ekan aka? Kraskalar toza. Qayer mashinasi? Denovda o'ziniki. Aytayotgan narxingiz qancha bo'lyapti buni? 50 ga aytib turibsiz, bermagan narxingiz? 44 ga bermay turibsiz. Variantga kelishasizmi? Yo, barter. Faqat naqdiga, bartergacha birorta mashinaga. Barter bo'laveradi. Qanaqa? Endi o'zimizni mashinalarmi, JM mashinalarga? Farqi yo'q, qanday mashina bo'lsa ham barterga kelishda bo'laveradi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying endi. 90 kodi bilan 568 20-21 raqamlarga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. VAZ-2107 so'ragan obunachilarimiz uchun VAZ-2107lar qatorida ko'rsatishdan davom etamiz. Yon qismlardan ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Xo'p, hasaka diskalar qo'yilgan mashinaga. Xo'p, salonni tanishtiramiz, keyin motorni ham bir ochib ko'rsatamiz. Eshik apshi qismlarini ko'rinishini ko'rib turamiz. Poligimiz bor, shaholimiz yo'q. Bar o'rnatilgan. Audio sistemalarimizni mana bu yerga qo'yilgan ekan. Yurganlar muhim emas, salonda boshqa qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Video registrator, boshqa hech qanday boshqa narsalar qo'yilmagan. Xo'p, orqa qismni ko'rsak, orqa qismlarini mana ko'rinishlari orqada ham xuddi shu holatni ko'rishimiz mumkin. Bir o'tib olsak, kapotni ochib qo'ying aka. Mana yon taraflaridan orqa qismini ko'rinishi. Yaxshi, mashinani saka diskani chekna ochib turibdi. Chiroyli. Voy. Orqasi ochoras, kapotni. Ungacha motorni ko'rsatib turamiz. Motor holatlariga keladigan bo'lsak, motorlari mana ko'rib turibmiz. Kamchiligi yo'qmi motorda aka? O'zini motori hamma motor qilingan, tayyor holatda. 4 talikmi bular karobka? 4 5 5 talikmi? Ha, 5 talik karobka motorlar qilingan, zad nimas boshqa chiqarilgan ovozlari yo'q. Kraskasi qanday edi buni? Kraska yubka sepilgan, ha? Bir sulay. Bir sulay yubka sepilgan. Yaxshi. Orqasini ochdingizmi aka? Aha. Kalta yo'qmi? Metanmi? Temir metan. Temir metan qo'yilgan bo'ldi. Orqa xos kalta yo'q ekan, ocholmaydi ekan. Temir metan qo'yilgan mashinaga yubka sepilgan dedingiz ustidan. Balonlarni ko'rsatdik, yangi ekan balonlari hammasi. Yangi balon. Qayerniki mashina? Qiziriq. Qiziriq tumanniki. Narxi aytib ketishdi, qancha bo'lyapti? 25 million. 25 aytib tursiz, bugun bermaganingiz? 23 ga bor. 23 ga bordi, bermadingiz. Variantga kelishasizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga, bartergacha birorta mashinaga. Barter bo'lsa kelishadi. Kelishiraf qanaqa mashinaga? Bundan teparog'i, pastrog'i qanday? Normalni Tiko yo'mda rahmatiz. Ha, Tiko matizlarga barterga bo'lsa kelishsa bo'laveradi. Telefon raqamingiz? 94 kodi bilan 466 0461 mi? 0461 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana 07 avtomashinamizning kaltlari kelib, orqa tarafidan ochibdi. Mana aka, ko'rib turganingizdek, boya aytganimizdek, metan gaz balonlari o'z o'rnida, zapaskalarimiz ham bor, choklarida hech qanday chirib qolgan joylari yo'q avtomashinada. Mana ko'rsatgan avtomashinamiz atoldi o'zlari, boshqa ma'lumotlar hammasini video davomida aytib o'tdik. Mana Niva so'ragan akalarimizga maxsus Nivalardan ham chiqdi bozorda topdik. 2000-yinchi yilda ishlab chiqarilgan Niva. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rdik. Bu yon taraflaridan ko'rinishlari. Xo'p, zapaskalar bu yerda o'rnatilgan. Motorlar haqida hozir egasidan ma'lumot olamiz. Motorlar haqida bir ma'lumot bersangiz aka. Buni 6 motor. Ha, 6 motor, kamchiliklash narsa 5 talik korobka. Kamchiliklash narsasi yo'q. Perdok, merdok hammasi ishlaydi. Hech qanday kamchilik. Aha, birorta joyda kamchiligi yo'q deyishapti. Mana ichki salon qismiga nazar tashlaymiz. Mana eshik apshika qismlarini ko'rib turamiz. Poliglarimiz bor. Chexolimiz yo'q, bari yo'q albatta. Audio sistemalar bormi yo'qmi bilmadim. Mana tablolar ko'rinishi, orqa qismlarining ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Normal, ideal. Ish qilib kamchiligi yo'q deyishapti. Shunga yo'q. Menimcha o'zi bularga shunga ham shart bo'lmasa kerak. Tog'li hududlarga normal juda yaxshi xizmat uchun xizmat qiladigan mashina. Nimada yuribdi ekan? Benzinmi? Nimada ekan bu? Bu benzin salar ekanmi, benzinmi, nimada? Benzinda yuradi, ya. Benzinda yuradi. Kraskasi qanday? O'zinikimi, nima bu? Radnoy, hamma tarafi radnoy. Narxini 40 million dedingiz, ha? Qayerning mashinasi? Denovda o'ziniki. Buni bugun bermagan narxingiz bo'ldimi aka? Ivan o'zini 36 millionga berganmi? Ha, 36 millionga bermay turibsiz. Variantga kelishasizmi? Yo'q, yo'q, yo'q.
faqat naqdga o'ynaladi. Barterchi biror ta mashinaga. Unga ham yo'q. Telefon raqamingizni ayting aka. 99 kodi bilan 733 33 34 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin.